Assalomu alaykum, do'stlar. Andijon mashina bozoridan haftaning juma kuniga bu qismga Nexia 3 va Nexia 2, Nexia 1 larni aralashtirib съёмка qildik. Sizlar yoqadi degan umiddamiz, do'stlar. Kimlardir Nexia 3 ga qiziqadi, kimlardir Nexia 2 ga, kimlardir легендарный Nexia 1 larga qiziqadi. Hamma hammasidan bor, variantlarga ham gaplashib qo'ydik, nasiya, savdo, barter yo'llariga. Yoqtirganinglar aloqaga chiqib, egalar bilan bir qator kelishib olsanglar imkoniyatlari bor. Do'stlar, sizlar bilan Shohirbek o'z Andijon mashina bozoridan bosaverasizlar, jigarlar. Do'stlar, Andijon mashina bozoridan mana Nexia 3 lar qatoriga o'tdik. Xudo xohlasa, Nexia 3 larni sizlarga chiroyli qilib, narx-navolar yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa har doimdek laykni bosaverasizlar. Haftaning juma kuni. Birinchi Nexia 3imiz 2018-yil, ikkita uchta joyda пятно si bor ekan. Mana yumshoq balonlari bor, шумка lari ham oldi eshik bo'lgan, orqa eshik bo'lmagan ekan. Voy dod. Mana salon holatlari. Ko'riklari bor, yurgani 229 ming ekan, tablolar chiroyli qilib terib qo'yilgan. Mashinamizni чехол yo'q ekan, bitta чехол qo'ysanglar bo'ldi. Xo'p. Mana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari. Aka, buni puli nechi pul 18 da? Puli nechi pul buni? 7400 kami bor. Ikkita joyda пятно si bor dedingizmi? Ha, Ikkita joyda. Eshikda краска si bor. Ha, ikkita eshikda краска si bor. Bir dona пятно si bor. Bir dona пятно si bor. Xo'p, faqat naqdga. Barter bo'ladi. Bor bu ham. Variantga 1-2 oyga bo'laveradimi bu ham? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Xo'p. Buchi? 17 avtomat, bitta крыло sida краска si bor, qolgan yeri toza. 17 avtomat, bitta крыло da краска si bor, qolgan yeri toza navbatdagi Nexia 3imiz. Xo'p, пульт multlari ham bor shekilli, aka. Gazi propanmi? Ha, propan. Propan gazlari bor, yumshoq balonlari bor mashinamizni. Mana salon holatlari, бежевый salon deb qo'yadi-yu, do'stlar. Ko'ringlar bor, polilar barmar, avtomat коробка, vertolyotlargacha bor ekan. Xo'p. Mana ortidan, yonboshlardan ko'rinish holatlari, yaxshi holatda turibdi mashinamiz. Nechi pul, aka, puli? 79 dan o'tib beramiz, aka. 7900 kami bor. Xo'p. Barterga iloji bor. 7900 naqdga kam bor. Bular ham gen chiqaveramidi, aka? Gen chiqaveradi. Olib minishga tayyor. Xo'p, yana bittasi qaysi, bumi? Ha, bu anaqa bo'libdi, baraka. Sotilib ketdi. Nechi yil, nechi pul ketdi, aytib qo'yaylik. 18, pulini bilmadim, 18, bitta eshikda краска si bor. Mexanikami? Bilganim yo'q. Mexanikam, mexanikam 18 baraka bo'libdi. Xo'p, pulini hali bilmabdi sheriklari. Xo'p, telefon nomeri, aka, bularga. Qaytarib yuboring. 33lik 415 13 13. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Ikkita mashinasi bor. Aka, bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Albatta, Nexia 3imiz 2017-yil, краска si. Shu taraflarda краска si bor. Oldi orqa печать mi? Yumshoq balonlari bor. 15% краска si bor ekan. Чехол lari bor, evakor ko'rik, barmanlari, mana salon holatlari. Rullar o'zgartirilgan. Yurgani qancha, aka? 250. 250 ming yurgan. Dokumentlar gen chiqaveradi, aka. Motor ходовой larda ishi yo'q. Расход yo'q a mashina. Xo'p, puli nechi pul? 6,5. 6,5 ming kami bor. Variant beramizmi yo faqat naqdmi? Naqdmi faqat? Barter ham yo'q. O'zi minib yurgan mashina shekilli. Turib turarsiz. Xo'p, bo'ladi. Bozor qilganlar bo'lmadimi, aka, ertalabda? Nechi pul qilishdi oxiri? Beraversin. Telefon qilsin, gaplashaveramiz. Ayting nomeringizni unda. 93 411 Hop. 99 98. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Mana bozor qilib turibdi akamiz. Misol ulgib olsanglar, kelishib bo'lsa, ular imkoniyatlari bor. Shunaqa Nexia 3 istab yurganlar ham modelista qilib jo'natib ko'rasizlar. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Aka, siznikini ham qo'shib yuboraymi? Do'stlar, mana Nexia 3 larni qatoridan Nexia 2 larni ham boshlaverdik. Nexia 2, Nexia 3 larni bu qismga chiroyli qilib обзор ni qilib beramiz. Xo'p, navbatdagi Nexia 2miz 2009-2010 yil. Краска si? Крыло, kapota краска si bor. Xo'p. Mashinasi gazi qanaqa, metanmi? Metan gazlari bor. Mana balon holatlari. Mana salon holatlari. Чехол lar nima, tepasi bor, pasti yo'q. Yuvilyaptimi yo yo'qmi past? Poli ko'riklari. Yurgani qancha buni, Hoji tog'a? 600 ming yurgan. Xo'p, mana ortidan, mana yonboshlardan ko'rinish holatlari. Puli nechi pul, puli? 3000 kami bor deyapti. 3000 kami bor. Faqat naqdmi yo variantlar ham bormi? Faqat naqdga. O'zinglar minib yurgan mashina, gen chiqqan bu. Gen chiqaveradi, 3000 kami bor. Dokumentda muammo yo'q. Motor ходовой larda-chi? Расход yo'q motorlar? Расход yo'q, a? Telefon nomer 50 50 105 105 56 39. 56 39 ga aloqa chiqaveradi. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Ularni e'lon qo'shaveraylikmi aka Nexia birlik? Qaysi biri sizdan? Nechi yili buni? Bu 6. Xo'p. 2006-yil Nexia birimiz, navbatdagi mashinamiz kraskasi. Kraskasi bir yengil 40%, usti butun, ustiga sepilgan, ichi butun. Ichi butun. Xo'p. Yuzaki kraska. Xo'p, metan gazlari bor. Bu tramblor ekan, so'ng tramblor deyilami? Ha, balon holatlari. Motor расходi yo'q, akkumulyator yangi, chexollari, barlari, ko'riklari bor. Torpeda chexollarigacha bor ekan. Endi bular yurgani, endi bilib ko'rasiz 5-600 ming bo'lib ketadi. Mana holatlar mashinamizning ortidan, yonboshlaridan ko'rinish holatlar. Yurgani qancha endi bularni? Aka buniki 600 qancha ham? 600 a? Xo'p, pulichi? Puliga 3,5 ming kami bor. 3,5 ming kami bor. Variant variant bo'ladimi yo'qmi? Yo'q, faqat naqqa sotib, o'zi arzimagan pul. Unaqa Endi katta shuni ham pul. variant qiladiganlar borda endi aka. Endi so'rab qo'yamiz endi. Rahmat, rahmat. Kim qanaqaga olsa olaveradi. Ba anaqa chiqaveradimi? Gen pen chiqaveradi. chiqadi. Gen chiqaveradi. Xo'p, Hikmat bo'lsa qilib beradi. bu chili Bu 2005, 2005 buni bir 20% usti bu ham. 20% ustida kraskasi bor. Ha, ichiga o'tmagan bu. Xo'p, bir qator yana ustasi tekshirtirish olaveradi. Bu ham tramblor ekan, metan gazlari bor ekan. Buni yurgani qancha? Yumshoq balonlari bor. 500 dan oshiqroq yurgan mashinalarning salon holatlari, video registratori bor ekan. O'tib olay aka. Mana. Ortidan yonboshlardan ko'rinishlari. Nechi pul bu? Buni 43 dan o'tib beradi. 4300 mi? 4300 dan o'tib beraman. 4300 kami bor. 4000 Bu hujjat chiqadi ikkovi ham. Dokumentda muammo yo'q. Motor xatovilari zo'r. Motor yangi, akkumulyator, balon buniki ham yangi, akkumulyator buniki ham yangi. Oladi minadi xudo xohlasa. Ha, gaz qo'yadi, benzin qo'yadi, bosa oladi. Xo'p bo'ladi. Telefon nomer. 88 Ayt oling. 39 47 00. 999 47 00 ga aloqa chiqib, keyin yoqtirgandan kelishib bo'lsalar bo'lgan imkoniyatlari bor. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Navbatdagi 2010-yil, xo'p. Nexia 2 imiz kraskasi 15-20% kraskalari bor. Xo'p, metan gazlari bor. Motor xatolarda ishi yo'qmi? Ha, yumshoq balonlari. Mashinamizni salon holatlari, chexollari, poli ko'ri, barmanlari, torpeda chexollarigacha bor ekan. Yurgani qancha edi? 436 ming yurgan. Mashinamizni mana yonboshlaridan ham holatlarini bir qator ko'rib ko'rasizlar. Yoqtirsanglar aloqa chiqib, kelib ko'rsanglar ham bo'ladigan imkoniyatlari bor. Puli nechi pul? 3,5 dan o'tib beramiz. 3,5 ming kami bor. Kami bor. Variant variant bormi yo'qmi? Bor. Nechi pul bo'lsin oldindan? 1,5 ming bo'lsin. 1,5 ming bo'lsa, u yog'ini variant qilsa bo'laveradi. Bozor naqd pul so'raganlar bo'lmadimi aka? Qilyapti. Nechi pul? 31 32 qilishdi. 31 32 gacha pul ko'rib bermadingizmi? Berilmadi. Qo'ysa beramiz. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeri aka. 88 lik. Ayt oling. 346 Xo'p. 10 04. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Bitta shu mashinamiz aka? Xo'p. Nechi yili aka buni? Bozoringiz bersin aka. 2008 navbatda Nexia'miz kraskasi. Kraskalari bor aka, krila kapot Kirilla kapot kraskasi bor. bor. Metan gazi, Metan gaz. yumshoq balonlari bor. Chixol barbar mana salon holatlari torpeda chixollargacha bor ekan. Tomlari mana qoraytirilgan ekan, jigarlar. Nexia birimizni ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari. Nexia 1 yaxshi holatda turibdi. Nechi pul puli aka buni? 3000 kami bor. 3000 kami bor. Ha, faqat naqdmi yo variant variant bor? Bo'lsa ham chiqaveradi. 1,5 ming puli borga 6 oygacha variantga chiqaveradi. Motor hadovilarda ishi yo'q, xudo xohlasa. Naq qolganlar gen pen chiqaveradi. Chiqaveradi. ha. Bozor qilganlar olmadimi aka mabodo? Bozor beryapti. Nechi pul? Oxiri. 23 berishyapti aka. 2300 ga bermay turibsiz. Suti yursa berasizlar. Xudo xohlasa, ha. Telefon nomeri aka. 93 lik 788 10 85. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Navbatda Nexia 2 2009-yil 1.6 lyuks konditsioner. Xo'p. Metan gazlari bor ekan. Motor hadoviladi ishi yo'q aka, xudo xohlasa. Olib minishga tayyor. Yumshoq balonlar mashinamizni. Mana salon holatlari, chiroyli holatda ekan, chexol, bar, ko'rik. Mana. Yurgani qancha edi aka? Yurgani? Yurgan пробег i 630 ming. Xo'p. Краска si necha, qanaqa dedingiz hozir? 5-4 ta пятно si bor. Foizga hisoblasa 15%. 15% краска si bor. 5-4 ta пятно si bor. Страшный удар yo'q ekan. Puli-chi? Bu aka 3800 kami bor. 3800 kam bor. Variant bormi yo'qmi? Yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. Iloji bo'lsa. Xo'p, bo'ladi. Bozor qilganlar olmadimi? 33 qildi aka. 3300 ga bermadingiz. Qo'shilsa jichi yursa beramiz. Dokumentlar GMPN chiqaveradi. 3 yil yangi egasidan generalni chiqadi. Xo'p, bo'ladi. Buni ham qo'shib olaylik. Sizlardan ikkovlar bittami? Bu bolaga nomer ayting. Ayting nomerni oqqa. 90lik. 623 Hop. 0798. Ushbu nomerlarga qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p. Navbatdagi necha yil aka? Bu ham 9. Soni Sramlo. Soni Sramlo lyuks konditsioneri. Xo'p, bo'ladi. Yumshoq balonlari bor. Шумка lar bo'lgan. Чехол lari. Tomigacha шумка bo'lgan, tomigacha. Xo'p, bo'ladi. Ko'riklari tomlarigacha шумка bo'lgan ekan, torpeda чехол larigacha bor ekan. Buri Sony Scrambler, bunisi 1.6. Ana yonboshlardan ortdan ko'rinishi. Lyuks konditsioner. Nechi pul? 4300 o't beramiz aka buni. 4300 kam bor. Краска sichi aka. Kapot bilan tekiriladi aka. Kapot bilan tekiriladi. Yurgani qancha edi? 555 ming o'zini qaytariladi. 555 ming halol yurgan пробег i. Xo'p. Variantga beramizmi aka? Yetmagan joyiga ya. Nechi pul bo'lsa chiqadi o'zi asli bankka? 1000 dollar, 1,5 dollar chiqaveradi. 1000 1,5 ming bo'lsa ham chiqaveradi. Bozor qilganlar olmadimi shep? Bo'ldi aka. Nechi pul? 3800 3800 bermadingiz. Bermadik. Zo'r narx bo'pti, lekin ustiga yursa berasiz. Yursa beramiz aka. Telefon nomeri aka. 94lik Hop. 247 Hop. 11 17. Ushbu nomerlar aloqaga chiqib, egalari bilan bir qator kelishib bo'lsalar bo'lgan imkoniyatlari bor. Mashinamiz GMPN любой dokument bo'laveradi. Сразу qilib beraman. Bugun desa bugun, ertaga desa ertaga qilib beraman. Xo'p bo'ladi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p. Navbatdagi Nexia'miz 2015-yil краска si Toza. toza. Maşalloh. Gibrid konditsionerlari bor, lyuks ekanda, ha? Metan gazlari bor. Yumshoq balonlari bor. Mana salon holatlari. Полик, чехол, ko'rik mashinamiz zo'r. Salonlari. Краска toza 2015 310 nomerlarda. Mana Nexia ishqibozlariga подписка qilib jo'natib ko'rasizlar va layklar bosib, kommentga o'z fikringlar qoldiraverasizlar. Nechi pul puli? 5000 o't beramiz. 5000 kami bor. Kami. Variantimiz bormi yo'qmi? Bank o'ynaymiz. Variant yo'q. Yo'q, Faqat naq yokida bank. bank. Xo'p, dokumentlar GMPN chiqaveradi. Hamma dokument bo'ladi. Dokumentda muammo yo'q. Bozor qilgan olmadim naqqa ishlarga. Narxi mashina pulishda 4605. 4600 ga bermadingiz. Ustiga yursa berasiz. Motorlari zo'r, ходовой lari zo'r. Oladi minadi. Bu ham sizdami shekilli? Bu ham bizda. Nechi yili? Bu 2010. 2010 краска si Bor краска. nechi foiz deymiz? Nechi foiz bor? 40%. Xo'p, gibrid, metan gazlari bor, punktlari ham bor shekilli aka. Xo'p, yumshoq balonlari. Mashinamiz bilan salon holatlari. Чехол bar, torpeda чехол, polilari bor. Mana ortidan yonboshlardan ko'rinish holatlari, mashinalar videoxolar sal yaxshiroq turibdi. Puli nechi pul? Bu 3200 ga o't beramiz. 3200 kam bor. Yurgani qancha edi? 300 300 qancha ming yurgan? 300 dan oshiqroq yurgan. Xo'p, 3200 kami bor. Bu ham variantga yo'q. Yo'q, bank bor. Bank bo'laveradi. Nechi pul bilan bo'ladi endi bular? Mana olsa 1,5 ming bilan chiqadi. Bunisi-chi? Bunisi 1000 dollar bilan chiqaveradi. Aloqa chiqish olsa, qiziqqanlar xohlasa va naq, xohlasa bank bo'laveradi. Telefon nomer 90 50 50 lik, xo'p. 730 730 67 45. 67 45 ga aloqa chiqishaveradi. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p.